8 yillik birga hayotimizda turmush o'rtog'im biror marta rashk qilib janjal qilmaganlar. Mani rashk qilib janjal qilmadingiz deb savol berganimda esa ular mana shunaqa javob berdilar. Biror marta ham yozgan begona erkakka javob yozmaganman. Har doim bloklab qo'yganman. Deyarli hamma kursdoshlarim, sinfdoshlarim, tanishlarim, o'rtoqlarim aynan erkak jinsidagilar bilan aloqani uzganman. Menga yana bitta zo'r narsani aytdilar. Men hech qachon birovni erini na hamma bilan o'tirganimizda, na alohida o'tirganimizda va na xayolda postupkalarini maqtab erimga gapirmayman. Bu juda ham noto'g'ri, juda ham xunuk. Boshqa jins vakillaridan, erimdan tashqari, akamdan yo dadamdan, ukamdan tashqari hech kimdan yordam so'ramayman. Yo'q, vobshe. Va ko'proq o'g'il bolalar orasida o'sganim uchun, oiladan faqatgina bitta qiz bo'lganim uchun men erkaklar bilan agar hayotda nimadir dialog qursam, o'g'il bolacha tonda, o'g'il bolacha manieralarda gaplashaman. Mani gaplashishim xuddi erkak bilan erkak gaplashgandek bo'ladi. Lekin turmush o'rtog'imga hech qachon erkakcha tonda, erkakcha munosabat qilmaganman. Qilish niyatim ham yo'q. Va albatta oxirgisi 5-6 yildan beri blog yurg'izaman va blogimda mani 99% ayollar kuzatishadi. Chunki ayollar uchun qiziqarli bo'lgan kontentlarni juda ko'p qilganman. Misol uchun mana bunisi. Xullas, menga podpiska qiling. Hali bunaqa mavzularda ko'pgina gaplashamiz.